4-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi. Bugun namanganliklar nuqtus kanalining kamerasi va jurnalistning mikrofoni internetni portlatib yuborgan ikki jajji yulduzimizga qaratiladi. Hozir shu haqda. Internetni portlatib yuborgan ana shu jajji yulduzlarimiz aynan mana shu portalarda va shu stollarda o'tirib xirgoya qilishgan bu qo'shiqni hozir ular bilan mana yaqindan tanishtiramiz sizlarni. Assalomu alaykum. Madina Nurzida. Yulduz Malvana qo'shig'ini shunchaki o'tirib aytatuvdik, biz mashhur bo'lib ketishimizni bilmagan edik. Ko'nglimni ololmasang ham, dilni shod etolmasang ham, qolinga deb so'ramasang ham, mayli jonim, meni baxtli qilolmasang ham. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman, yotgan chiqsang Usmonova sizlar bilan rostdan ham aloqaga chiqdimi? Telefon qilishdi menga haqiqatda. Yolg'on emas, rost. Rahmatlar aytib qolamiz. Lekin borish niyat bor. Opa bilan ko'rishmoqchisizlar.